yanımda bo'lganingda bilardim. Yuragimni ochib bersam bilardim. Buzib ketding hayotimni sen meni. Sendan avval hayotim yaxshi edi. Yuraging sog'inganda ko'zlaring izlaganda borgan o'sha tomonlarga meni alishgan kimsalarga yuragim sog'inganda ko'zlarim izlaganda bilmading qadrimni bilmading. Hammasi yaxshi edi ammo o'zgardi o'sha baxtsiz yoki baxtli kundan beri. Sen qo'ng'iroq qilding yana bahonalaring dugonamni tug'ilgan kuni boraman deding. Bilmadim nega dur senga ruxsat berdim. Bilmadim nega dur yo'q deya olmadim. Lekin o'zgarding sen o'sha kundan keyin. Kelisha olmasdik tushunish bo'ldi qiyin. Qo'ng'iroq qilardim doim bo'lardi band. Chaqirgan holda ham nol ahamiyat. Yoki ba'zida dugonalaring javob bergan. Xullas seni sog'ingandim sog'inib ketgandim. Bordim uying tomon bordim seni ko'rgani. Ketayotib o'zimga savol nega u birdan o'zgardi o'yladim. Qayerda xatolar qildim shu payt seni o'zga bilan ko'rdim. Ishongim kelmasdi lekin bu fakt. Yana qanaqadir oramizdagi farq. Menga qiziq emas kim edi yoningda. Qiziqtirgani faqat suzilib ko'zlaring ko'zida. O'zla layli va majnun man esa kimman oddiyman-ku san uchun. Yaqinlashma bo'ldi yonimga qara ahvolingni yig'lama o'chir ovozingni. Jim tur bir pasta sabim o'zimda mas su xiyonatingda mas albat chalkash ketdim o'zim. Nima bu jazomi yoki qasd. Qanaqa SMS-lar nimalarda yotganingga o'zing ham ishonmaysan. Boshimni og'ritma bo'ldi shu oxirgisi davay ko'zimga ko'rinma. Mana shu sovg'alar mana bu rasmlar manga qaytib qo'ng'iroq qilishni niyat ham qilma. Sangacha hayotim yaxshi edi. Tanish kunimcha hayotim yaxshi edi. So'ngra ko'rdim yolg'onlaru xiyonating. Bugun hatto qara afsusdasan o'zing. Yuraging sog'inganda ko'zlaring izlaganda borgan o'sha tomonlarga meni alishgan kimsalarga yuragim.